Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Bugun suhbatdoshlarimni tanishtiraman. Murod Manzur hamda Arslonbek. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ramazon oyi shukuhli kunlarning birida ajoyib intervyu kechadi biz bilan. Inshaalloh. O'ylaymizki, sizlarga ma'qul keladi degan umiddamiz, chunki bu 2 yoshni demak bejiz bitta intervyuga chorlamadik, chunki ikkalasi ham yetarlicha talantli azizlar. Ikkalasi ham konservatoriyada demak tahsil olgan va olyapti. Aniqrog'i demak Murod Manzur konservatoriyani tugatgan, demak Arslonbek ayni paytda tahsil olmoqda va ularning ijodiga teran nazar tashlaydigan bo'lsak, demak albatta ma'naviyat ufurib turadi. Qaysiki ma'noda kuylatgan qo'shig'ini bular juda yaxshi anglab yetishgan. San'atkorlar bor, nima kuylayotganini tushunmaydi. San'atkorlar bor, faqat pul uchun kuylaydi. San'atkorlar bor, faqat mashhurlik uchun kuylaydi. Lekin men hali payqamadim, Murod Manzur masalan faqat o'sha mashhurlikka intilganini yoki bo'lmasa faqat to'ylar uchun qo'shiq kuylaganini, balkim endi sezilib qolmasa, hozircha yo'q. Arslonbek azizlar, demak turli xil nashid qo'shiqlar kuylab internet tarmog'ida, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda juda ham ko'pchilikka tanilib borayotgan talantlarimizdan biri. O'ylaymanki, bugun qaysi ma'noda, qaysidir ma'noda demak ma'naviy huzurlanish bo'ladi, musiqiy ma'naviy huzurlanish bo'ladi va bunga erisha olamiz deb umiddamiz. Birinchi savolim Murodga. Mendagi ma'lumotlarga qaraganda ancha yillardan beri shu biznesdasiz. Demak, sizni esa so'nggi paytda ijtimoiy tarmoqlar orqali, ayniqsa o'sha YouTube orqali ko'proq taniy boshlashdi, musofir qo'shig'i orqali. Ungacha qanday ijod qilgansiz? Nega u qadar tanilmadingiz bunga qadar? Bunga sabab hozir bizda televideniyada ramka degan narsa bor. Sababi ijtimoiy bilan televideniyaning qulayligi, noqulayligi shundaki, ijtimoiy ramkadan chiqib ketgan narsadan qo'rqmaydi. Biz televideniya qo'rqadi. Masalan, yotoq joy ko'rsatilishi kerak emas. Qon ko'rsatilishi kerak emas. Pichoq ko'rsatilishi kerak emas. Nima ko'rsatilishi kerak? Masalan, kimdir masalan bir qanaqadir kriminalroq klip deng, uni qoshiqda o'qitasanmi? Masalan-da. Mayli, u ham endi u hozir savolga aloqasi bo'lmasa ham aytib o'tib ketdim prosta. Televideniyamiz juda ham qimmat bo'lib ketdi, Yaqub aka. Shuning uchun ham konservatoriyani yildan yilga masalan minglab bolalar, yosh iste'dodli bolalar bitirib chiqadi, lekin ularni ko'rmaymiz. Bir-ikkitasini ko'rib qolamiz. 1-2 oy gumbillatadi televideniyada, sponsor topadi yo'q bo'lsa, bor butun tikadida 2 oy gumbillatadi, lekin yo'q. Tushunali, demak hamma narsani pul hal qiladi demoqchisiz. Shu biznesda o'z pul hal qilyapti. Men hozir to'xtatganman televideniyada katta reklamani, sababi moliyaviy nimaga borib qoladi. Kecha to'y o'tkazsam, bugun borib obor berganman qoplab pullarni. Yetarli bo'lmay qoldi bu narsa. Va hozirgi kunda shu o'zimiz ozgina tadbirkorlik ishlari bilan shug'ullanib, 2020-yilda shu boshlardan nasib bo'lsa katta reklamaga niyat bor, xudo. Ijtimoiy biz uchun yaxshi bo'lib qoldi. Tushunali, deb mening savolim quyidagicha edi. Nega aynan o'sha musofirgacha ijodingiz u qadar tanilmadi? Musofir qo'shig'idan keyin juda ko'pchilik sizni taniy boshladi. Ayniqsa o'sha demak xorijda, vatandan olislarda istiqomat qilayotgan insonlarimiz, vatandoshlarimiz. Ijtimoiy biz uchun qulay bo'lib qoldi. Shuning uchun ham masalan kim o'z Koreyaga borib aylantiradi? Koreyadagi vatandoshlarimiz kim yetkazadi? Turkiyadagi, Rossiyadagi va dunyoning turli yerlaridagi odamlar kim yetkazadi? Biz uchun demak shu ijtimoiy qulay bo'lib qoldi hozirda. Ijtimoiy tarmoqlar qulay bo'ldi. Ham arzon, ham qulay. Sir bo'lmasa, telekanallarga qancha pul sarflagansiz? Umumiy hisobda 100 ming dollardan ortib ketdi menda. 100 ming dollardan ortiq. Men o'sha TV markaz bor paytda boshlaganman. Topganimiz olib berib, topganimiz olib beraverdi. O'zimiz kvartirada yashaymiz. Da? O'shani to'xtatdik. Shundan keyin birimiz ikki bo'ldi. Demak, buni qaysidir ma'noda xatolik ham deb bilasizmi? Bu mana xatoyim, chunki shu biznesda katta pulni o'zi bu san aniq tanilib ketding degani ham emas. Bu pulni ishlatishni yo'li ham bor ekan. Qaysi hozir hamma kanalga masalan Navo kanaliga berasanmi?
yok mesela zor tibbi zor tibbi berasan mı yok milli gibi berasan mı dedi yok bu siz şu içiden bir tanesini tallanlar sababı şu an kim oldu neketi yaptı kaç kanal keti yaptı aydın açıp gelin şu kanal gelin mi şöyle ben size kadar birerken size zilitirlere kaç burada avutur kem kuplar var o uzingiz kaç tane kanalda seyip tomuşa kılas mağazım mı tezir koruyum ben niye Çünkü bilmedim, Allah'a bunun vakti yok. Ali, virtual olan uzun adamlar buladı. Tezir kuradığım adamlar buladı. Ben şu 100% virtual demem. Sebabı, ne kalam ama uzun kere bugün kurs attığımı yırtası günü YouTube'dan görem elbette. Kullaz, YouTube'da uzun kereli ve nakereyi inersen hamasını toparlasız. YouTube kızı vuramayın yani. Şuna, deme YouTube bugün kapta bir boğunge ilanı. Sanatkarların reklama kılıçta. Bunu tezir görmüyor. Hatta televizyon okaldı. Tekin reklamı. YouTube'ya pul tolamaysız Murat Mansur. Doğru mu? Fakat Wi-Fi'ye tolaysız. Hahaha. Şuna öyle. Kandı masakat biraz Arslan Bey'e. Arslan Bey'e. Arslan Bey'e geldi. Ben doğrusu bu yaş bulamaz. Yaş bulamaz. Akıllı bulamaz. Yunalışıdan bulup durum ben uzun. Mesela şu itikadlı, takvali bulayken. Bu elbette hürmet gibi layık mersi. Lekin ben bugün ertelep yaş bulalım dükkanımızı. Kandı kalıp. Ertalar. Demek uzattınız. Fakat yine ertalar. Bana Instagram matmetri yeni gelsin. Şu anda ben kip kaldı. Kırdım, kurdum. Demek yana içtim o tarmağı bari bak. Kigin ben kısık kurdum. Rostanam kurdum. Zor yönelir. İçtiğim adam müzik yemeği işledi. Bir talim terbiyem oladık yönde yönelir. Lekin hafif ki buna kadar yönelir muhlisleri hazır. Nege? Sebabı hazır. Bana bu ülkelerimizden bilişedi. Instagram'a Bitti dini video bilen, bitti azgine prank sıfat narsa koyayım da kaysa birini prasmotori kurup oladı. Adamlarımız yengin yelpi narsaki cüdeyem uçra bu kaldı. Bunun için özür sorayım ben belki bunlarga cüdeyem bir katta evli okuyu etken durmam. Lekin tan alıp içimiz gerek. Adamlarımız azgine fikirleşke dengesi bu kaldı. Bu faciye bu. Bu kem kitap okşuluydan. Dalalatlı böyleyim. Şu biziz vakillerini kuradığım bu siz. Instagram'ını kuzatadığım bu siz. 100% olan dabdabalı hayatta zor olamda yaşayabdı böyle siz. De? Kat karasız babişke. Kat karasız şu fanparapam kimler, kat karasız balantarvaz, şahana taamlar. Yakşı taklitçisiz, benim ya sizden jurnalist bulgen soldan. Ben jurnalist bulmagen ben, başlı uçuluk gelmen, şimdi bu fikirlerge onu alakası yok. Bu mani fikirlerim. Ben şuna hata yapıyordum. Yakşı taklit kılıyapsız. Endi bilmasam endi men o'zimni fikrlarim bu narsa. Xato gapirayotgan bo'lsam, o'zingiz nima targ'ib qilasiz ijtimoiy tarmoqdagi sahifalaringiz? Yo, bo'lganing kabi ko'rin, yo ko'ringaning kabi bo'l. Jalol Dorumiy. Ha. Bu Instagram maqtanadigan joy emas. Instagram internet olami bu o'zing kerakli narsani oladigan joy. O'zingga nimani olyapsan, demak sen shunday odamsan. Tushunyapsan. Masalan, men birorta odam bilmoqchi bo'lsam, uni kuzatuvchilarini ko'rsam, u odam qanday odam ekanligini bilaman. Turaldım. Siz kimgadir patpichchi bo'lgan bo'lsangiz, shu qaysi hamkasbingizni muntazam kuzatasiz ijtimoiy tarmoqlar. Hamkasb deganda qaysi xonandalar? Men Alisher Fayz kuzataman. Nega? Bilmayman, men patpichchilarimni o'zi 100 tami kimdir kuzatadigan odamim bor. Xonandalar ichida bitta Alisher Fayz bor. Yana kim bor? Nima o'rganasiz Alisher Fayzdan? Alisher, bilmadim, men akam deyman, yoqtiraman. Akamning ijodlarini hurmat qilaman, samimiylik bor. Akamda xalqchilik bor, oddiylik bor. U ham sizni kuzatadimi? Yo'q, Alisher aka, men meni kuzat masala kerak-ku, lekin men hurmat qilganim uchun kuzataman. Lekin qolgani 100% menda kanallar, diniy kanallar, islomiy kanallar qolaversa, masalan, Telegram yulduzlari unga bunga o'xshagan shunaqa sizni ham nimalarni kuzataman, boshqa qilaman. Xonandalardan bitta Alisher Fayz. Endi qolganlarim ham mensimi, qolganlarni kuzatmayman demoqchi emasman. Kuzatsangiz bo'laveradi. Lekin O'ziga xos ambitsiyaga egasiz. Nima degan? Salgina viqorlanasiz. Sizga shunday tuyulmaydimi? Balki bo'lsa kerak, lekin bu nima, bu xaraktermi yoki o'sha yillar davomida qandaydir shakllangan bir yangi odatmi? Lekin men unaqa kibrli emasman, sababi kibr bu yomon narsa. Yo'q, men kibrga taqamadim. Viqorlanish bilan kibr o'rtasida farq bor. Viqorlanish deganda nima nazarda? Salgina o'zingizni, fikrlaringizni, dunyoingizni boshqalardan ustun qo'yasiz. Sizga shunday tuyulmaydimi? Men prosta o'zim fikrimni aytayapman. Yo'q, fikrlardan kelib chiqib men ham fikrimni aytdim. Yo'q, men bundan xafa emasman. Hammaning o'zining shaxsiy fikri bor. Men bilmasam, men shunday fikrliman, shunday odamman. Nima deb o'ylaysiz, insonni nima sindiradi?
insonni manmalik sindiradi. Manmalikdan uzoq bo'lishga harakat qilasizmi? Albatta. Bu haqida o'ylab ko'rasizmi yoki qiziqtirmaydi? Endi avvalo biz manmalik qiladigan darajada hozir sharoitda emasmiz, unaqa boy odam emasmiz, unaqangidir zvezda emasmiz. Yo, ayrimlarda na unisi bor, na bunisi bor, lekin viqorlanadi. Bu saviyasizlik, bu madaniyatsizlik, bu tarbiyasizlik bu. Ilmsiz. To'g'rimi? Ilmsizlik bu. Tushunarli. Rahmat fikrlar uchun. Arslonbek sizga o'taman. Demak, sizni ham ijtimoiy tarmoqlar orqali demak omma tani boshladi va juda ko'pchilikni mehri tushmoqda. Hattoki mashhur san'atkorlar qiziqib qoldi ijodingizga. Yaqindagina sahifamga demak o'sha masjid ichida kuylagan demak qo'shiqdan bir parchani qo'ygan edim, bitta videoni qo'ygan edim. Hatto Yulduz Turdiyeva juda chiroyli fikr bildirdi. Boshqa san'atkorlar ham ayrimlar imijimida kuzatadi, bildirgisi kelmaydi, lekin baribir kuzatadi. Nima tortadi sizda mana shunday demak diniy mavzuda qo'shiqlar kuylashga, mana shu yo'nalishga? Endi birinchidan iymon borligi, endi u narsani kuzatmaydigan inson iymonsiz demoqchi emasman, endi qalbim shu narsaga talpinadi. Birinchi navbatda shu narsaga talpinadi. Shuning uchun mana shu qo'shiqlar ham nima deydi, o'zing qanaqa bo'lsang shunaqa odamlarni ergashtiradi, o'zini yoniga chaqiradi deydi. Mani yonimda yuradigan do'stlarim, boshqa eng yaqinim akam Nodir akam, o'sha Instagram sahifamni, Telegram sahifamni barchasini yurgizadigan akam, ham hayot tomonlaridan qo'yilayotgan videolar sahifadagi har bir yozuv nuqta belgilagacha kuzatadigan inson meni hayotda ham tarbiyalaydi, ko'chada ham, hamma joyda. O'sha inson orqali balkim u kishi sababdir, balkim Alloh tomonidan, hamma narsaga Alloh tomonidan. Bu narsa qalbimga Alloh solgani uchun aynan mana shu yo'nalishda ketishga harakat qilyapmiz. Lekin bu yo'nalishda qotib qolish emas maqsad, albatta. Bu yo'nalish qotib qolish emas, bu yo'nalishda ketib ham qolmaymiz. Qotib ham qolmaymiz. Arslonbek, menimcha hali yo'nalishingiz shakllangani yo'q, lekin sizda qobiliyat bor va uni ko'rsatishga harakat qilyapsiz. Chunki biz faqat hozir aytilgan, kuylangan nashidlarni sizning ovozingizda, sizning ijroingizda tinglayapmiz xolos. Qanday qo'shiqlar kerak deb o'ylaysiz ayni paytda? Hozir kunda xalq tinglovchilarga nima aytadigan qo'shiqlar kerak desam, u kibrga kiradi. Men o'zim davlat O'zbekiston davlat konservatoriyasi 3 bosqich talabasiman. An'anaviy xonandalik yo'nalishi bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, hozir kunda aynan o'zbek xalqimizda nima yetishmaydi? Birinchi navbatda eng san'atda oliy turgan, shu paytgacha oliy turgan narsa bu shashmaqomimiz. Shashmaqomimiz xalq eshitishi bilmaydi. Nima biz Mansur aka? Xalq eshitishi bilmaydi, ko'tara olmaydi. Chunki bu faqat shoh, amirlar yonida kuylangani uchun insonlar o'sha madaniyatga erishgandan keyin nima deydi, ko'tara olishi mumkin deb o'ylayman. O'sha narsani. Murojiyon, mana necha yil bo'ldi san'atda ekanligingizga? 9 yildan berasiz inshaalloh. Nima deb maslahat berasiz Arslonbekka? Qanday mavzu kerak? Endi men maslahat beradigan. Yo, maslahat to'g'ri ma'noda. Yo, unaqa. Yo, mana shuniga o'zi ham nokamtarlikka kiradi. Bir do'st sifatida, bir aka sifatida maslahat berish haqqingiz bor. Qanday mavzularda qo'shib kuylash kerak o'zi Arslonbek? Arslonbek hozir O'zbekistondagi hamma san'atkorlarning yo'nalishidan ham zo'r yo'nalishda. Zo'r yo'nalishda. Bu yo'nalishdaligiga hech kim ayblay olmaydi. Chunki odamga xotirjamlik beradigan, odamga ta'lim tarbiya beradigan, namuna bo'la oladigan yo'nalishda. Bu yo'nalish kommersiya yo'nalish emas bu. Bu yo'nalish fisabilloh shu xudoning yo'liga yaxshilik uchun qilingan yo'nalish. Bu yo'nalishdan pul kelmaydi. Bu ana o'ldim, kuydim, bir narsa estradniyaning ko'p qo'shiqlaridan juda ham farq qiladi. Bu yo'nalishi hozirgi kunda tinglovchilari kam. Lekin masalan 3 ta tinglovchisi bo'lsa ham sadoqatli tinglovchilari bo'ladi. Va bu yo'nalish tinglovchilari ham jiddiy odamlar bo'ladi. Mana shunday deb o'ylayman. Bu odam menga maslahat berish kerak hozir. Yo'nalish zo'rida bu bola. Tushunarli. Mavzu haqida so'ragan edim. Qanday qo'shiq mavzularini taklif qilasiz? Mavzular juda ham ko'p, ibratli mavzular. Do'stlik, ota-ona hurmati, vatanga muhabbat. Oqibat, birovni haqqi, musofirlar haqida, yetim yesirlar haqida, ajrashib ketgan oilalar haqida. Bu
bizni tashqari qarasak juda ham mavzu ko'p. Mana shu paytgacha kuylagan qo'shiqlaringizni bilmayman shaxsan men, lekin so'nggi paytda kuylagan qo'shiqlaringiz juda ham ta'sirli. Yana o'sha ijtimoiy tarmoqlar bilan bog'laymiz. Juda ko'pchilikka manzur bo'ldi. Taxallusingizga binoan. To'g'rimi? Manzur Taxallus yo familiyadan? Familiya Taxallus. Taxallus. Haqiqatda manzur bo'lyapti. Aytarga tanlangan narsanga qarab ketadi deydi o'zi. Masalan, o'sha Allohga nima deyman degan qo'shig'ingiz juda ham ta'sirli. Shu ko'pchilikni tarbiyaladi mana shu qo'shiq, bilasizmi? Bu ko'pchilikka yoqdi. Buning uchun Xudoga behisob shukr. Lekin menga yoqmagan tarafi muxlislar tomoshabinlar uzr so'rayman men. Balki juda ham ko'p gapirib yuborayotgandirman. Balki fikrlarim juda ham bir o'tkir gaplarni gapirib, yaxshi fikrlayapsiz, davom eting. Gapirayotgandirman, lekin bu meni ichimdagi bu manim. Men televizorga borsam shu qo'shiq o'tmadi-da, aka. Nega? Shuni bilmayman. Men aytdim, nimaga dedim? Biz davlatimiz islom dini bo'lsa dedim. Musulmonmisiz, sanman deyapti-da. Nimaga bu qo'shiqni nima qilmaysiz? Qachon olib borgan edingiz qo'shiq? Qo'shiq yaralganda, bastalanganda borgan. Aha. Men bu qo'shiqni o'tish o'tmasligiga shubham bo'ldi-da, shuning uchun MP3 variantini olib bordim. Klipini olib qo'yib olbormay, yana ertaga rasxodga tushib qolmaydi deb xarajatga. Menda xarajat qilishdan juda qo'rqib qolgansiz. Yo'q, chunki bilaman-da, ko'p pul tashishdan ularni charchagansiz, bilaman-da, jasurat. Sababini ham aytmaydi, lekin o'tmadi deydi. Kim o'tkizmadi desiz ham aytmaydi. Shunchalik sirli odam ular. Macintosh ular. Keyin olib borsam, yo'q, o'ta o'tkaza olmaymiz bu qo'shiqlarni deyapti. Ko'ryapsizmi qanaqa bo'lib ketdi? Keyin majbur bo'ldim keyin ijtimoiyga berishga. Endi ijtimoiyga bersam, televizorga bersam, balki bundan ham yaxshi bo'larmidi, boshqamidi, ko'proq yetib borarmidi. Balki endi olib borish kerakdi. Endi bilmadim, hech o'ylab ko'rmadim. Hozir zamon boshqacha. Suvdi. Yetarlicha Telegram kanallarida, Instagramlarda aylandi. Endi bosh yangi qo'shiqqa harakat qilganim yaxshiroq. Bitta mavzuni hargina aylantirib yurgandan ko'rasiz deb o'ylab o'tiraman. Yana qanday mavzuda qo'shiqlarni kutishimiz kerak sizda? Men hozirgi sanab o'tdim, Arslonga maslahat beradigan mavzularni men o'sha harakatini qilib boshqa qilib qo'ydim. Tayyori bormi? Hozir men odamlar bizlarga nima bo'lyapti degan bitta qo'shiq yozyapman. Nimalar haqida aytmoqchi bo'ldingiz? Bu qo'shig'i men Michael Jacksonni Yer qo'shig'i degan klipini ko'rgansiz-a? Sotsialni qo'shib o'tta tabiatga, jonivorlarga bo'layotgan hurmatsizlik va davlatlarni bir-biriga yadro qurollarini to'g'irlab qo'yishi. Ota-onaga hurmatsizlik. Demak, keng qamrovli, juda ham ko'p mavzu, hammasini ichiga tiqgan joy va kadrlarni ham to'plab qo'yganmiz. Agar shularni biz o'zimiz ko'nglimizdagidek qilib, jamlab yetkaza olsak, yomon narsa bo'lmaydi. Rahmat sizga. Musofirlar haqida kuylangan eng go'zal qo'shiqlardan biri bu sizga tegishli. Yaqinda ham tanqidiy fikrlarni bildirdi. Ijtimoiy tarmoqlarda bir nechta insonlar shaxsan o'zim tanishdim. Mana juda ko'pchilik kuylardi. Masalan, endi musofirchilik deb kuylagan ham ko'p bo'ldi. Ko'p, hamma san'atkor aytib chiqqan. Ko'p bo'ldi, lekin sun'iy, qanaqadir dard sun'iyga o'xshab qoldi. Bu seziladi. Bilmadim, siz qandaydir bir kuch topdingizmi, ichingizda nimadir bormadi, qandaydir bir demak, balki sizlar musofirchilikdan musofirchilik og'ir yengilni ko'rgandirsiz, boshqacha chiqdi sizni bu qo'shiq. Keling shu qo'shiqni tinglab ko'ramiz. Bizda imkon bor, joyli tinglaymiz. Va ovoz bor sizda. Menimcha bahona topmaysiz. Bahona topadi shu jonli ijro paytida ham. Jasoratga kecha. Hozir biz mana mayli videoni yozib olyapmiz, lekin baribir jonli bo'ladi ijro. Ayrim san'atkorlar shamollab qoldim deydi. Yo, shunchaki ovozim yo'q deyishdan, ovozim yo'q degan haqiqat ayta olmaydi, yoki masalan, umuman jonli kuylay olmayman. Studiyada 100 marta, 200 marta ovora qilaman. Ovoz rejissorini deya olmaydi-da. Juda nima deydi? Sun'iy bahonalar topdi. Da, yo'q, demak, shu sababni aytmoqchi edim, demak, hozir aytmayman endi. Aytmang, aytsangiz uyat bo'ladi. Bunaqa bahona aytsangiz. Xo'p, xo'p. Tanqidchilarga tayyor turishingizga to'g'ri. Demak, musofir qo'shig'ini aytaman. Yordam beradimi ukamiz? Yo'q, bular tanish bo'lmasalar kerak, tanishmasalar. Chala olmaysiz. Mana shu o'zini aytib turaman. Ozgina aytib bersam bo'ladi, to'g'rimi? Mayli. Ey Xudo, o'zingdan so'rayman shuni. Do'stdan xabar keldi, o'tgan qay kuni. O'zga yurtda yurganmish, bilmabman buni.
Musafirde yürgenlerini özün asragan. Taqdir kitabını özün yazıpsan. Deme bendem indi akıldan azıpsan. Könlümden otkenin bilip turupsan. Üyün sağın genlerini özün asragan. Ularga ansam mez gülhanesiden. Kimdir ayrabında öz ailesiden. Yana kimdir uzak yalgız anasiden. Musafirde yürgenlerini özün asragan. Qora ko'zlar ota deb yo'l qarar mana, sochin tarab ayoli yo'l qarar mana, senga nimalarni ko'rsatay yana, bolam deb yurganlarni o'zing asragin. Rahmat. Ovozim ozgina. Rahmat sizga, olqishlab qo'yamiz. Va demak, so'zlarni o'qib berdingiz. Hayajon, hayajonlanib esdan chiqarishdan qo'rqdim. Ancha bu, ya'ni to'yda jonli aytmayman-da buni Jasur aka. Nega? To'yda so'rashadi. Ha, to'yda ham so'rashadi. Yo, to'yda juda ko'p so'rashdi. Juda ko'p so'rashdi. Demak, musofirlar chaqirasizmi to'ylarga? Bilmadim men u odamlar musofirman, musofir emasmi-yu, lekin juda ko'p. Mana shu Allohga nima deyman qo'shig'imiz bilan musofir. Hali to'y sezon deydik-ku, juda eng mavsum. Mavsum. Shuni boshda chiqib qoldi. Bo'lmasa shunga to'g'rilab chiqarganimiz yo'q biz. Bu ham endi Xudoning marhamati. To'yda faqat shuni aytdi. Xursandman, demak, xalqimizdan ozim ko'pmi yetib boribdi, tinglovchisi bor ekan boshqa. Sir bo'lsa qancha sarflatingiz shu qo'shiq uchun? Bu qo'shiqni hech qanday sarflamadim. $300 ketdim, ketmadim. Musiqasini kim yozdi? Musiqani o'zim yozdim, so'zini ham o'zim yozdim. So'zini ham o'zingiz yozdingiz. So'zini bastalanishi juda ham bir ajoyib bo'lgan. Sizni o'zingiz yozdingiz, lekin esdan bilmaysiz, yoddan bilmaysiz. Ancha bo'ldi, endi 1 yil oldin yozganman-da, jonli aytmayman to'yda bu narsani. Mana roza Ramazon kunlari turib aytayapmiz, hali men hozir aldamayapman. Uxlab yotibman, ertalab shu bomdoddan keyinroq shu 6 ta qator kelyapti menga deb tushimda. Va buni yozib qo'yishim kerakligi, men hozir uxlayotganligimni ham his qilyapman, yozib qo'yishim kerak deganman. Lekin o'sha nimami yarimi ertalab turib yozarsan deyapti shunda. Lekin bilyapman, ertalab tursam bu narsa yo'q. Esdan chiqib ketadi. O'zimda shuna ham katta kuch topib bir 5-6 kupletini yozdim. Bu haqiqiy ilhom mahsuli. Undan yog'ini majburlab yozdim o'zim. To'g'risi, lekin yomon narsa bo'lmadi. So'zlar ham yomon emas deb o'ylayman. Endi o'zim qo'shig'imga o'zim baho berishim ham xatoroq. Lekin yomon e'tibor olib kelmadi. O'zini o'zi bemalol oqladi deb ayta olishim mumkin. Xullas, bu qo'shiqdan roziman. Arslon, sizga yuzlanamiz. Demak, nashid qo'shiqlar kuylash borasida hozircha eng ilg'orsiz. Inshaalloh, bu ilg'orlikda davom eting deymiz. Inshaalloh. Bir-ikki san'atkorlar ham chiqib qoldi. Sizni tengqurlaringizdan bittakda nashid aytib, uni juda yulduz deb hisobladi. Nimadir Toyir degan bola, bir narsa Toyir degan bir bola chiqdi. Mana shu bola ham o'zini yulduz sanab, men aytmoqchi bo'lganim, san'atkorlar hani 20 yillab, 30 yillab xizmat qilgan san'atkorlar bu o'zini yulduz sanamaydi. Bunaqa yigitchalar o'zini tez yulduz deb bildida va bilmadim hozir qayerda, lekin yaxshima narsa emas bu. Albatta, bu yaxshi narsa emas, chunki hali yo'q san'atinga o'zingdan o'zing baho berishing yaxshi emas. Aslida bugun san'atkorlar mana shuni bilish kerak. Masalan, o'sha manaman degan yulduzsimon va bugun o'zini yulduz sanamaydi. Shunga ham qoyil qolish kerak. Farruh Zakirov olmaysan, Sheral Jo'rayevlar, masalan, o'zimizni yulduz demaydi-da ular. Mana bunda yosh yigitchalar bir nashida aytdi-da, sekingina mana soxta yo'l bilan ko'tarilishga harakat qildi-da bular ham, mana shunaqa qilsam shunaqa bo'larkan degan. Agar sizda ham shunaqa niyat bo'lsa, shundan voz keching degan bo'lar edim. Mashhurlik uchun yoki bo'lmasam xalqqa mana shunday yo'l bilan ichiga kirib olaman-da, keyin o'z maqsadim yo'lida foydalanaman, boshqa bir maqsad yo'lida degan narsa bo'lmasligini istagan bo'lardim. Sof bo'lish kerak-da, ayniqsa mana shu demak, islomda o'sha buyuk bir demak ma'naviy ruh bilan yaratilgan qo'shiqlarni kuylashda adashib qolish kerak emas deb hisoblayman-da. Shuning uchun bu sizda hozircha sezilmayapti. Sezilmasin ham deb qolamiz. Sizdan ham eshitdik bunda. Mahir Zayn ijodidan. Mahir Zayn. Salovat aytaman. أيها المحدار فينا زادنا الخب حنينا
جدنا بالخير الدين يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك رحمت رحمت juda ham dil huzurlandi. Juda chiroyli ijro. So'zlarini tushunib quyidingizmi? Tushunishga harakat qilamiz. Endi talaffuzlarida jam mukammal bo'lmasa-da, lekin talaffuzni albatta imkon qadar o'rganishga to'g'ri kelsa ming martalab eshitib o'rganishga harakat qilamiz. Qaysi qo'shiqlarni o'rganyapsiz? Kimning ijodi sizni ko'proq qiziqtiryapti? Aynan mana shunday salovatlar kuylaydigan, nashid qo'shiqlar kuylaydigan ijodkorlarni. Hozirda o'zimizni o'zbek bastakori deylik. Iqbol Muhammad, kim tanisa Rasulullohni, yana Ramazon keldi, Ramazon nashid qo'shiq nashidlarini tinglab to'g'risi o'zimga ham yoqdi. Instagram sahifamizga ham qo'ydik. Zo'r qo'shiq mana eshitdim. Kimning qo'shig'i? Iqbol aka. Ramazon keldi, Ramazon degan qo'shiqmidi? Ana hozirgisi hali ijtimoiy tarmoqda unaqa tarqab ketdimi yo'q bilmadim, lekin men o'zim xabarim bor. Mashinadan azdim. Qani? Re. Xulqi go'zal ilmi bo'lar mul. Chalg'i tolmas biror yomon yo'l. Ayoliga ko'tarmaydi qo'l. Kim tanisa Rasulullohni ayoliga ko'tarmaydi qo'l Kim tanisa Rasulullohni Birovlarning baxtini buzmas Omonatlik ahdini buzmas qarindoshlik rishtasini buzmas kim tanisa rasulullohni qarindoshlik rishtasini uzmas kim tanisa rasulullohni kulib turar g'amgin bo'lsa ham irodasi metin bo'lsa ham Donishmandmi farrosh bo'lsa ham kim tanisa Rasulullohni kim tanisa Rasulullohni kim kesilsa kim tanisa kim kedisa Rasulullohni kim kedisa Rasulullohni Rahmat, rahmat. Payg'ambarimizga mos himmat bo'lish nasib bo'lsin. Aynan. Muddao edi mana shunday go'zal qo'shiqlarni, shunday go'zal kunlarda kuylash. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Qachon o'zingizni mualliflik qo'shig'ingizni tinglaymiz? Inshaalloh. Oz qoldi. Ustozingiz nima deydi? O'sha prodyuser do'stingiz. Hozir kunda to'g'risini aytsam, o'sha o'zimizni yo'nalishimizni qidirib, topmoqdamiz hali. Ko'nimizga yoqadigan qo'shiq variant dedim, variantlar bor, lekin hali olib ishlangani yo'q. Nima deb o'ylaysiz? Birinchi mualliflik qo'shig'ingiz nima haqida bo'ladi yoki kim haqida? Men qanaqa qo'shiq aytsam ham, agar menga maslahat bergandagi, o'zimni qalbimda ham shu narsa, do'stlik, oqibat, ota-ona va albatta tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan qo'shiqlar bo'ladi hammasi. Zamonaviy, mana xalqimiz maqomini ko'tarolmayapti, to'g'rimi? Boshqasini ko'tarolmayotgan bo'lsa, zamonaviy yo'lda o'shnaqa temani ko'taramiz, mavzuni ko'taramiz. Tushunarli. Demak, hali rejangiz yo'q, hech qanday. Reja bor, shuday reja. Yo, masalan, bo'ladi bo'lsa, mana shu mavzuni ko'tarib chiqaman, birinchilardan bo'lib. Yo, unaqa hali. Hali yo'q, hali pishmagansiz, demak. Hali pishmagansiz. Tushunarli.
Nechinchi kursiz? O'zbekiston davlat konservatoriyasida 3-bosqich. 3-bosqich talabasi. Demak, yana 1 yil. Yana 1 yil bor. Aha. 1 yildan keyin 1 yildan keyin magistraturaga harakat. Inshaalloh, magistraturaga. Demak, san'at yo'lida jiddiy shug'ullanmoqchisiz, albatta. Endi undan buyog'iga boshqa yo'l yo'q. O'zimni qalbim yollab shu narsani. O'zi to'g'risini aytsam, 9-sinfligimda san'atga kirib kelganman. Ozarbayjonda bo'lib o'tgan Mog'on festivali va 2012-yil o'tkazilgan Yangi avlod, hozirda Kamalak yulduzlari, undan keyin Istedod va MMT World taqdimot marosimlarida qatnashib, Uspenskiy nomidagi respublika ixtisoslashtirilgan musiqa akademik litseyiga kirib, undan keyin laureat bo'lib, Istedod ko'rik tanlovidan birinchi o'rin sohibi bo'lib, O'zbekiston davlat konservatoriyasida byudjetga o'qishga kirdim. Mana qarang-a, qancha yaxshi etaplardan o'tibsiz. Albatta, Alloh bardavom bo'lsin deymiz. Katta-katta sahnalarimizda aytishingizga tilakdoshmiz. Shunaqa qaysi san'atkorni o'rniga olasiz? O'zimiz o'zbek san'atkorlardanmi? O'zbek san'atkorlarimizdan hurmat qiladigan san'atkorlarni Otabek Muhammad Zohid, Ozodbek Nazarbek albatta o'zini yo'lini qo'ya oldi. Qancha-qancha ustoz bor. Shu ishda san'atkor. Shunday hurmat qilaman ijodlarini kuzatib boraman. Shou biznes yaxshilab e'tibor qaratadigan bo'lsak, ham shou va shu shou orqali biznes qilasan. To'g'ri ma'noda olib aytadigan bo'lsak, siz biznes rejangiz bormi mana shu san'at yo'lida? Mayli, san'at o'z yo'liga, lekin uni to'g'ri yo'lga qo'yish, kliplar ishlash, uni telekanallarga taqdim etish, pul ishlab topish, oila uchun, o'zingizning xarajatlaringiz uchun. Yo, hozirda maqsad o'zi mani ishim, hozir qiladigan ishim faqat qo'shiq aytish. Agar xayolim pulga yoki nimagadir chalg'ib ketsa, men o'ylayman, unda ish chiqadi. Yo, baribir o'ylaysiz-ku, pul haqida. Uni o'ylaydigan odami bor. U hozir menga to'g'risini aytsam, pul uchun yoki nimadir uchun emas. Hozir Instagram sahifamizga qo'yayotgan qo'shiqlarimiz hammasi iymon tarqatish. Iymon deganda bitta odam so'rar ekan. Nima uchun? Men iymonim yo'q bo'lib qoladi, men shunaqa joyga kelsam yoki kimlar bilandir o'tirsam degan gap qilgan ekanda. Mani ustozimiz zo'r gapi bor. Iymonni bir qorin deb oladigan bo'lsang, qorning ochadi, to'g'rimi? Bu yolg'onchi dunyo hammaga ochadi. Iymon ham xuddi shunaqa ochib ochadi. Uni unga oziqa berib turish kerak. Biz hozir xuddi shunaqa ijtimoiy tarmoq orqali oziqa beryapmiz, xolos. Uni hech qanaqangi pulga yoki hech qanaqasiga daxli yo'q. Tushunarli. Qanday kommentlar kelyapti? O'zing kuzatyapsizmi? Qanday mulohazalar bildiryapti odamlar? Men to'g'risini aytsam, kuzatmayman, diqqat bo'lib qolaman. Uni kuzatadi, o'zim nodirak ham kuzatadi. Lekin ichida men o'qib qolganlarim, birinchidan uzr so'rayman salovatlarda, so'zlarda xato ketayotganligi uchun. Begunoh parvardigor, albatta harakat qilamiz bundan keyin qo'yadigan qo'shiqlarimiz, nashidlarimiz albatta bexato bo'ladi deb o'ylayman. Fikrlar, tanqidiy fikrlar ham bor. Men to'g'risini aytsam, tanqidni yaxshi qabul qilaman. Tanqidga qarab nimadir qilib o'tirmayman. O'sha narsada kamchiligim bormi? O'sha narsani to'g'rilash kerak. Masalan, qanday tanqidni to'g'ri qabul qildingiz so'nggi paytda? So'nggi paytda menga unaqa qattiq tanqid kelmadi-yu, lekin bo'lmagan gaplar keldi, e'tibor bermadim, to'g'risini aytsam. Shunaqa o'zingiz bilasiz, bu narsani prima efirlarda men juda ko'p kuzatganman, to'g'risini aytsam. O'shunaqa insonlar, unaqa insonlar bilan bosh qotirish kerak yo'q. Ular gapiraveradi. O'zingiz aytganingizdek arzon insonlar. Tushunarli. Qanday san'atkor bo'lish kerak bugungi kunda? Nima deb o'ylaysiz? Qanday xulosangiz bor, Arslonbek? Namuna bo'ladigan san'atkor bo'lish kerak deb o'ylayman. Oddiy. Namuna bo'ladigan. Anaqa. Nimadir deb pichirlayapti ustozi. Arslonbekning ustozi. Bir keyingi efirlarga chaqiramiz shu ustozini ham. Murodjon, nima deb o'ylaysiz? Mana ayrim san'atkorlarga qaratsangiz, talanti zo'r, axloqi yaxshi emas. Ayrimlarga qarasiz, axloq zo'r, san'at yo'q. Talant yo'q, qobiliyat yo'q. To'g'ri, bir kam dunyo. Qaysi biriga kirasiz sizni o'zingiz? Qaysi toifadansiz? Men endi bilmasam, yomon egirsam kerak, endi o'zimni maqtayman.
Bilmasam ne? Talantliman deb ayta olmayman, chunki talantliman desiz endi bizlar ham talantlilar bor. Endi ozmi ko'rmoq xudo deycha bo'lsa ham bu narsa yo'q turgan ekan, shu narsani orqasidan bola-chaqa boqib yuramiz. Bu eng muhimi. Ha. Endi 100% bir studiyaga yopishib olib, fonogrammaga yopishib olgan ijodkor ham emasman. 5 soatlar jonli aytgan joylarimiz bor. Bo'ladi, bor demoqchiman, bo'ladi. Lekin juda ham zo'r ijrochiman ham deb aytolmayman. İşlashim kerak. Chunki qaysi san'atkor faqat jonli ijroda kuylaydi? To'y hashamlarda umuman aldamaydi. Mana siz bilasiz. Otam Muhammad Zohid yana shu qaytib kelaman shu temaga. Demak, otam Muhammad Zohidni juda ham yaxshi ko'rasiz. Men juda ham yaxshi ko'raman. U biladimi shu yaxshi ko'rishingizga arziydi aslida? Men shu insonni kerak bo'lsa bir umr xizmatini qilib yuradigan oldi odam bo'ladi-ku. Men umrim bag'ishlab olishgan roziman shu odamga. Qoyil, demak siz uni ashaddiy muxlisisiz. Da. Juda ham, juda ham. Bu haqida biladimi? Unga aytganmisiz, bildirgansiz? Qatga borsam quchoqlab yuraman odamni. Aman, u odamni siz yaqindan bilasizmi? Bu odam juda go'zal odam. Tarbiyasi, go'zal tarbiyasi demak, go'zal odam, juda go'zal odam. Men bir joyda bir yomon jahlim chiqib ketdi-da, Jasur aka. Bir tadbirda o'turibmiz. Ko'chada otam Muhammad Zohid bilan yana bir san'atkorimiz turibdi. San'atkorning otini ayta olmayman. Hurmatsizlik bo'lib qoladi. Otam ham juda ham kamtar turibdi-da. Lekin ani ijodkorimizni men ikkalasini ham bilamiz-ku san'atini. G'ibat o'p qolmasin, g'ibat emas bu fikr. Ani ijodkorimiz studiyada zo'r aytib ketadigan ijodkor. Men o'zim fikrim bor. Lekin u shunaqa yomon turib boryapti-da. Otabekani oldida, Otabekani oldida ancha-munchasi bilan turish kerak emas. Nima degani turish? Men turishamki Otabekan bir tinglamaydi. Ha, mensimayapti. Mensimayapti. Kibr. Kibr. Mani juda achchig'im chiqyapti-yu. Men bu yoqda turibman-da, yonimda bolalarga aytayapman. Shunday jon jahlim chiqyapti-da mani. Balkim Otabekning haqiqatda xarakterlari yoqmas o'sha san'atkorga. Nega uni inobatga olmadingiz? Balkim uni dilini og'ritib qo'ygandir Otabek Muhammad Zohid. Otabek bilan chiroyli gaplashib turishibdi, lekin turib o'rya, bilmasam. Xo'sh, xo'sh. Keyin ikkita qiz o'tib ketayotgan ekan yonida. Qarang, odamlarimiz saviyasini qarang. Keyin balkim u qizlarni aybdor qila olmayman. Rasmga boring, Otabekiga telefonni berdi-da, hali odam bilan rasmga tushdi-da. Otabek ham qarang kamtarligini olib, rasmga olib boshqa qilib qo'ydi, boshqa qildi. Gap so'z yo'q, endi Otabekani juda ham aroq estradning san'atkor emas-tur. Otabek lekin mana Arslonbekka o'xshab, haligi ibratli, bir ma'noli ijod qiladigan ijodkor. Keyin ijoddan ham tashqari u odam hayotda ham go'zal odam. Xulqini go'zal deysiz. Xulqi juda ham go'zal. Men xohlayman shu odamdaqa bo'lish. O'g'il ko'rsam ismini Otabek qo'ysam kerak. Juda ham chiroyli odam. Qarang, ashaddiy muxlisisiz. Otabek Muhammad Zohidning ashaddiy muxlisi o'tiribdi bizning qarshimizda. Qaysi qo'shiqlaringizni biladi Otabek? Men bilmayman, men qaysi qo'shiqlarni eshitib ko'rmaganmiz Otabek Muhammad Zohidning. Qaysi qo'shiqlaringizni eshitib bormi, yo'q bilmayman. Hech hammasini eshitganman. Hammasini. Qaysi mana oxirgi qo'shiqlardan? Yo, oxirgi qo'shiqlarimda men Otabek bilan ko'rishmaganimga 1 yil bo'lyapti. 1 yil bo'ldi. 1 yil bo'ldi. Sababi endi ular vodiyda ijod qilishadi. Biz ham bu yoqda shu sezon bilan bo'lib ko'ryapsiz-ku, vaqt ham qanchalik. Telegram bor. Juda ham tez. Yo, ma'lumot yetkazish. Oxirgi qo'shiqlarim jo'natmadim, to'g'risi. Jo'natmadim. Lekin qo'shiqlarimni eshitganlarni o'zim eshitiraman, eshitganlar deb ayta olmayman. O'zim eshitiraman, maslahat so'raganman. Lekin hozir o'ylab qoldim, shu ikkita qo'shig'imni haqiqatdan. Lekin ularga yoqsa kerak, shuncha odamga yoqdi. O'sha yoqsa kerak. Chunki yomon qo'shiqlar emas, ibratli. Yo, endi san'atkorlar o'rtasida ham juda ham katta bir ko'rolmaslik maydoni mavjud. Bor bu narsa. Bor bu narsa. Yaxshi qo'shiq ham yomonga chiqarib qo'yadigan san'atkorlar bor. Shu nimaga ekan deb o'ylaymanda, shu nima? Yomon yomon deding. Xo'p, mayli, Arslonbek masalan qo'shig'i menga yoqdi. Shuni yoqdi deish qiyin emas-da o'zi. Aslida olganda qiyin, menga yoqdi, qoyil deb qo'yish shunchalik qiyin narsami? Lekin shunaqalari bor. Efirda aylanyapsiz. Men qo'shiq aylayapti, ko'ryapsanmi? Yo'q deydi. Axan desang nima bo'ladi? To'g'rimi? To'g'ri. Bundan ham ko'ra menga ko'proq zarar keltiradi. Bilasizmi, ichqoralik odamni ichidan qaritib yuboradi. Bilasizmi shunday hofiza? Shunday san'atkor. Bilasizmi? Bilaman, aytmayman. Ko'pini bilasiz. Juddiku. Bitta ikkita emas bu. Dilingizni ranjitgan ham kasbingiz ham bo'lganmi? Yo'q. Chunki men ularga munosabatingizni aytdingiz boya. Munosabatingizni bildirdingiz, mensish, mensimaslik haqida fikrlaringiz. Masalan, o'zingizda ham bo'lgandir. Yo'q, lekin xudoga shukr. Balki meni yomon ko'rishadi, lekin men sezmadim. Eng yaqin kasbingiz kim? Do'st sifatida biladiganingiz. Ijodkorlardanmi?
ijodkorlardan hammasi bilan bir xilman, lekin bordi keldi qilib yuradigan juda ko'p. Nega? Men ko'proq masalan ijodkorlardan ko'ra ijodkor bo'lmagan odamlar bilan gaplashib qolaman. Nega san'atkor san'atkorga ishonmaydi? Aksariyat hollarda. Ko'ryapsizmi, aksariyat hollar deyapsiz. Demak, buna bunga sabab bor-da. Bunga sabab bor. Sababi nega yo'q mashhurlikni tanlashadi san'atkorlar? Shunga hayron bo'laman-da. Shunga hayron bo'laman. Mana yaqinda Tarkanni ko'rdingiz-a. Qarang, qanaqangi odamlarning ichiga kirib ketadi. Butun yer shahar taniydi bo'lmasa shuni. Yana Dima Bilan. Bizning Instagramni ko'rsangiz, haligi aytganimdek, faqatgina yaxshi joyda yashagan, yegani, turgani, kiyganini qo'yadiganman. Dima Bilanni kuzating. To'g'rimi? U mushukchasini ham rasmini qo'yib qo'yaveradi. Masalan, yangi tufli olgan bo'lsa, shuni ham rasmini qo'yib, samimiylik bo'lishi kerak hamma narsada, deb o'ylayman. Siz o'zingiz qay darajada samimiysiz? Men Instagramni kuzatsangiz, men umuman bir maqtanadigan narsam yo'q, faqat ijodimni qo'yaman xolos. Va ibratli shu hadislar o'zim mazza qilib, haligi badanlarim seskantirib yuborgan narsalarni qo'yaman. Bu boshqa narsa qo'yilmaydi. Yegan taomim, kiygan kiyimim, men mahol falon joydaman, falon tubiga rasmga tushdim, men kerak emas. Balki bu ishlarim xatodir. Lekin yomon ko'raman. Arsonbek, yaqinda Sam Yusufning konsertida bo'ldim Abu Dabida. Boshqa bir olamga tushib qoldim. Qaysidir ma'noda ma'naviy koinotda o'zimni his qildim. Va qoyil qolish kerakki, qo'shiqlar juda go'zal ijro etildi va hamma qo'shiq yaratganga bo'lgan muhabbat, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbat va bu muhabbat boshqa bir dunyoga yetaklardi. Men kabi minglab tomoshabinlarni shunday holatga soldi deb o'ylayman. Qaysi san'atkorning konsertidan shunaqa huzurlandingiz, ma'naviy huzurlandingiz? Hozirgachami? Bo'ldimi shunaqa san'atkorlar? Yo'q, san'atkorlar konsertda bo'ldingizmi? Unaqa konsertlarga tushmayman. Faqat YouTube orqali aytganingizdek, Sami Yusuf, keyin arab xonandasi, u ham limi o'sha harbiy ahamiyatli bo'lgan qo'shiqlarni aytadi. U Husayn al-Jasmiy. Shuni ijodlarini tinglab, konsertlarini YouTube orqali ko'raman. Inshaalloh ko'rish nasib qilgan bo'lsa, ko'rsangiz, xudo xolisa xolisa. Inshaalloh. Va xuddi shunday konsertlar bering kelajakda. Xudo xolisa. Tilak bildiramiz sizga. Mana shu nashid qo'shiqlardan, go'zal salovatlardan iborat bo'lgan bir konsert dasturini taqdim etarsiz. Yaqin yillarda degan bo'lsam. Tilaklar bildirib qolamiz sizga inshaalloh. Qaysi san'atkorning, qaysi hofizning qo'shiqlaridan mazza qilasiz? O'zbek san'atkorlari. Men hofizlarigami? Qo'shiqchilarigami? Qo'shiqchilardan. Men mazza qiladigan insonlarni aytdim, Ozodbek Nazarbek, Otabek Muhammad Zohid qo'shiqlari. Demak, siz ham Otabekka Murod Manzur kabi ashaddiy muhabbatim kuchli. Hozirda siremas agar ko'rib turishgan bo'lsa, meni taniydiganlar bo'lsa, yangi ovoz Navoda o'tkazilayotgan yangi ovoz tanlovida birinchi bosqichda aynan Otabek aka hakamlik qilganlar va bu insonni hayotda birinchi marta suhbat olgan bo'lsam, ko'rishmas, hayotda birinchi marta suhbatini olgan bo'lsam-da, menga juda ham ijobiy anaqa ko'rsatdi, juda ham ta'sirot qoldirdi. Ko'rishgan gaplari ham aynan o'sha holatdagi soxta muhit emas. Hayotdagi muomala juda ham o'rnay olsa bo'ladigan darajada. Otabek Muhammadzodning qaysi qo'shig'ini kuylab berasiz? Ashaddiy muxlissizku. Derlar qo'shig'ini. Ikki xato. Seni laylaronodek. Seni laylaronodek ajoyib dilrabo derlar. Meni majnun shaydodek kuyingda bir gado derlar. Seni layli ranodek ajoyib dilrabo derlar. Meni majnun shaydodek kuyingda bir gado derlar. Kecha kunduz eshigingda fug'onu nolalar qilsam. Kecha kunduz eshigingda fug'onu nolalar qilsam.
هرچند که من نوا قلسم هنوزن به نوا دلم هرچند که من نوا قلسم هنوزن به نوا دلم اتو بگم زور عادت بارده؟ خوش تنقلی آدم بومسه هم بر بلوید که بار پاسیز عادی را خوابیز دیستو یعنی عادی دب قرال سگر شو بیز نقطه نظره دم عادی را خوابیز سخنه یاد شکر بر زور بر تکنیکی خب بویسه زور آواز زور اشت بویسه خلیگین قرمدن تروب قرسی چالب چالب تن تن آلشکه اوزد کشتاب آلم هر دایم ما؟ دایم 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 او آدم یه من عطبی محمد ساخت من که من کم من بو کم دیگن بزده خواست شو بیزنس ده جده هم ارفکه کرگن سلبی عادت ده بو زور نرسه ایتی هب ده تناب دروب ده لیکن قرمیه ده یا بو مثل قرسی چالش بزده کشتاب میه ده آتبه اکی شون ده شونو طرف لرگه شو طرف لر بلند خدا آتبه اکی منم چه بر یعنی هم آمد یعنی هم بر مخلیص گرسه کریه ده بودی شما در یخش تخلیلچی تنقیدچی هم چقدر؟ یه بلمده واقعا بر اوله پرسنگیز بود یا من این گفت تنقید کلش آنسان نرسه پروست تخلیل کلی تنقید کلی بیرگرنگیز هم یخش بر تمامده یعنی کس بلمستم یعنی من صحبت میچرالی بوسن سمیمی بوسن دیم من شون چون بارم ایتی اپه مثلا تشکرده بر یامان آدم بولیب چکر یکی رو پاچکن یا پاسزن بومیده بار ده شونه خاله بار اینجا بار کیم تو مخلص لاریس از کوزات چو لاریس گه یخ مس اون نرسه اگه بس شون دی یعنی چه یوقادن البته ایلو هم شون دی بوسن کامنت در سوک شماسن کتر مگن ده صحبتمز این بر بولم او طبیب محمد زاهر او طبیب گم کیچه سو قالا بگن ها و اون ایجاد دیگه بر قسم گیلانم قالدم مالی یخش انسانلار کوب بوسن یخش ایجادکارلار کوب بوسن این مهمه شوندن چونکی hayot bizga bir marta beriladi mana shu bir marta berilgan hayotda biz kimligimizni ko'rsata olishimiz kerak qaysi tomonda ekanligini ko'rsat deydi-yu shuning uchun yaxshi tomonda ekanligimizni ko'rsata olamiz degan umiddamiz minnatdorchilik bildiramiz biz yana uchrashamiz demak sizlarni yanada yaqinroq tanish fursati bor hali keyingi streamlarda keyingi jonli efirlarda hozircha demak suhbatimiz yozib olindi lekin montaj qilinmaydi montaj qilinmaydi o'sha boricha taqdim etamiz xalqqa men o'ylaymanki yana boshqa streamlarda inshaalloh demak yanada terroroq fikrlashamiz degan umiddamiz omad sizlarga rahmat sizga biz yana uchrashamiz salomat bo'linglar rahmat